bekitib jo'nat. Oxirjon ayt. Yo'qlar ajal bo'lmagan. Otini qanday yo'qa? Biz yig'imizni yig'ilmoqqa. Bo'ldi. Hozirgi 500 so'm bir sarkali markazimdan og'ib bo'lgan ot qishliqda rang bozorning turpari. Oha, mana o'z otimni endi halol qildim. Mana qanday bo'ldi? Qishliqdan rang bozorning turpari oti bilan markazimdan og'ib bo'lgan. Ayiq pisar, hozir yo'lga chiqdim.